Peki kimi kalbede zerre imanı bolsa dozaqda abadi qalıb getmeydi deyilgandi. Mana Alloh taolada shu kechirishlik bor. Alloh shunga shoshilibdi. Va jannatin arduha as-samawati wal ardu oydas deyilibdi. Va jannatga shoshilibdi. Jannat qanday joy desa, jannat maishat maydoni. Maishat maydoni. Tasavvur qiling, qarish yo'qda. Qarimaydi birov. Charchamaydi birov. Esnamaydi birov. Uxlamaydi birov. Charchamaydi, esnamaydi, uxlamaydi. Yiydi, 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 ichadi, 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 o'ynaydi, o'ynaydi, charchamaydi. Yeb, yeb hojatxonaga bormaydi. Nima kelsa hojatxonaga borish ham mashaqqat ekan. Yengil terlasa hazm bo'lib ketaverar ekan. Yengil terlasa hazm bo'lib ketaverar ekan. Jannatda, jannatda shunaqa nozik ne'matlar borki, bir mevani uzib yeb hali tugamasdan turib yana joyida bo'lib qolaverar. Yana joyida bo'lib qolaverar. Biror bir hayvonni deb o'tib ketyapsa, yegisi kelib qolsa, kiyga o'tib ketyapti. Yegisi kelib qolsa, o'sha zahoti dunyo bo'yicha kiygidan nima taom tayyorlangan bo'lsa, shuni oldi deb tayyor bo'ladi. Shashligi bormi, dimlamasi bormi, bahoriy taomi bormi, asartisi bormi, paloni bormi, pistoni bormi, hammasidan bo'ladi. Yeb, yeb oxirgisini yesa, yana yugurib yana yonida ketaveradi. Qush sayrayotgan joyda yegisi kelib qolsa, shunday pishib keladi. Pishib kelganda ham dunyoda o'sha qushdan nima pishirib tayyorlangan bo'lsa, hammasidan bo'lib kelar ekanda. Shuni Xudo sizni bizga va'da qilyapti-da. Shuni sizu bizga va'da qilyapti. Biz o'shanga boramiz deyapmizmi? Asalni ko'rmasdan asal, asal desa asalni yeganga o'xshaydim. Biz ham shunga o'xshab qolyapti. Jannatga kiraman, jannatga kiraman deymiz, amalini qilmasdan. Jannatni Xudo qiyomatda sotaman deyapti-da. Jannatni qiyomatda sotaman deyapti. Sotadi Xudo. Tanish bilish ketmaydi deydi. Ammamizni o'g'li bastadi Xudo. Amakimiz o'g'li yo tog'amiz o'g'li bastadi yo amaki vachchamiz bastadi yo akamiz yoki ukamiz bastadi sotaman deyap. Tanish bilish yo'qdi. Sahobalar yig'lashgan ekan Rasululloh jannatni bandalariga Alloh sotadi deganda sahobalar yig'lashdi. Nimaga yig'layapsizlar? Yo Rasululloh bizni o'zim kambag'al bo'lsak qanaqa qilib sotib olamiz deganlar mol dunyo bilan emas, amal bilan. Alloh taolo e'lon qiladi. Kim 2 yil namoz o'qigan bo'lsa olsin jannatni falon falon joyi. 2 yil namoz o'qish uchun inson necha yil yashash kerak? Bir odam 60 ga kirsa necha yil ibodat qiladi? 60 ga kirdi, necha yil ibodat qiladi? Endi hisoblaymiz. Kimdir 45 yil, kimdir 48 yil deyapti, kimdir 50 yil, kimdir 60 yil deyapti. Yo'q. Yemaydimi, ichmaydimi, uxlamaydimi? Ishlamaydimi? Olimlar hisoblab chiqdi. Ertalab ishga chiqib ketib, kechqurun ishdan kelsa 20 yil ishlar ekan. Kechasi uxlab ertalab turadigan bo'lsa 20 yil uxlar ekan. 40 yil ketdimi? 15 yil yoshlikka chiqib ketsin. 55 yilmi? Yarim soatdan 2 mahal ovqatlansa 3 yil ovqatlanar ekan 60 yilda. U hojatxonada o'tirganda aytilmayapti hali. 2 minut, 3 minut, 1 minutdan o'qilgan namozlar 60 yilda 2 yil namoz o'qir ekanmiz-da. Qarang, 2 yil. Kim to'liq namoz o'qigan bo'lsa, falon jannat, falon nima desa, nomayi amallar titkilansa, kim o'shanga loyiq, o'shanga beriladi. O'qimagan bo'lsa-chi, kam bo'lsa-chi, berilmaydi. Jichcha qopdi-da. Voy, jichcha qopdi dedi. Kim ochsa o'tadi, yutqizib turadi. Alloh taolo aytayaptiki va jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. U jannat tayyorlab qo'yilgan kimga desa taqvodorlarga. Qarang, taqvodorlarga. Alloh taolo taqvodorlarni o'zini nimasida Qur'onida sifatlayapti. Alladina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i wal-kazimina al-ghayza wal-afina 'anil-nas. Taqvodorlar kimlar desa borida ham, yo'g'ida ham xayr infoq qiluvchilar. Boridaki xo'p-xo'p.
Bor ekan beryapti deyiladi. Yo'g'idachi desa, yaxshi gap, yaxshi gap ham sadaqani o'rnida o'tadi. Puli yo'q, yaxshi gapirsa ham sadaqani o'tadi. Hatto mo'min odamni, mo'min odamni yuziga tabassum qilishligi sadaqa deyilganda. O'sha ham taroziga bosib qoladi, qarang. O'sha ham taroziga bosib qoladi. Hech bo'lmasa bitta savob yetmayapti, qarang. Bitta savob deb tursa, bir savob bor ekan deydi bitta farishta. Qanaqa savob ekan desa, falon yili, falon yoshida, falon kuni, falon joyda bir musulmonga tabassum yuzinimdek xushma qilgan ekan, yoqimli qilgan ekan, tabassum kulib qaragan ekansa, o'shani savobi bilan olib kiringlar jannatga deb ekan. Allazina yunfiquna fis-sarra'i vad-darra'i vel-kazimina al-ghayz. G'azabi kelganda g'azabini tiyganlar taqvodorlar deb aytiladi. Bir g'azabi kelganda so'kun vormagan. G'azabi kelganda so'kun vormagan. G'azabi kelganda o'zini o'zi tiyib olganlar. Boshiga urib, ko'tiga bir tepib bor yo'qolib, qayta ro'paramdan chiqmagan demasdan tek sabr qilganlar. Va uchinchisi kim desa, gunohlarini kechirib qilgan o'sha odamga qilgan xatosi aybini kechirib kechirgandan keyin oldin qanaqa bo'lsa xuddi o'shanaqa yana salom alik qilib yurganlar ular taqvodorlar deydi. Bizda u qiliq yo'qda, hozir uchun gap ham yo'qda. G'azabimiz kelsa hech bo'lmasa baqirib yuboramiz, deyiladi. Unga bas deydi. Kim g'azabi keldi, baqirdi, yo mashinasini shunday olib kelgandi, u ham bag'damda olib kelsa, chillatib, yonki jicha xalaqit qilsa, deb o'tib ketib turib, qisib turib, ketib ular bo'ldi maqomdan tushdi. Har qancha g'azabi kelsa ham g'azabini tiyganlar. G'azabini tiyganlar. Va uchinchisi desa, bir xato qilib qo'ydi, bir ayib qilib qo'ydi, kechirim so'radi, kechirishga kechirib turib, yana ko'rishganda oldin qanaqa ko'rishsa, xuddi o'shanaqa ko'rish. Bizda unaqa emas. Qanaqa desa, kechirishga kechiryapman-u, bu odam o'rtaga tushmaganda kechirmasin. Kechirishga kechiryapman-u deydi. Endi qayta ro'paramdan chiqma deydi. Ularga bas ekardi. Kechirganda kechirib turib, xuddi xato aybunga qilmaganda yana salom alik qilib gaplashib yurishlikdi. Afu qilishlik bo'ladi. Alloh taolo yaxshi amallarni qabul qiladi. Alloh taolo hammalarimizdan rozi bo'lsin. Hammalarimizni Alloh rushti hidoyatda qilib, iymonlarimizni Alloh salomat aylasin. Duo qilamiz. Robbana taqabbal minna innaka antas-samiul alim va tub alayna innaka antat-tawwabur rahim. Bi rahmatika.